Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan boshlang'ich sinf ona tili darslarini innovatsion texnologiyalar asosida tashkil etish mavzusini ko'rib chiqamiz. Bu mavzuni ikkita reja asosida yoritamiz. Birinchi rejamiz innovatsion texnologiyalar va ikkinchi rejamiz esa innovatsion texnologiyalarni ona tili darslarida samarali qo'llash hisoblanadi. Zamonaviy ta'limning talabi o'quvchilarga imkon qadar ko'proq bilim berish emas, balki ularni o'z-o'zidan o'rganishga, nafaqat bilishga, balki olingan ma'lumotlar bilan ishlay olishga o'rgatishdir. Bu borada O'zbekistonda ham so'nggi yillarda innovatsiya boshqa sohalarga qaraganda birinchilardan bo'lib ta'lim tizimiga kirib keldi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018-yil 5-sentyabrdagi xalq ta'limini boshqarish tizimini takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi Prezident farmonida hamda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019-yil 29-apreldagi O'zbekiston Respublikasi xalq ta'limi tizimini 2030-yilgacha rivojlantirish konsepsiyasi 57-12 sonidagi farmonlarida o'quv jarayon tashkil etish borasida o'quvchilarda ta'lim olishga kuchli motivatsiyani shakllantirish, pedagoglarning metodik ta'minotini yaxshilash lozimligi haqida aytib o'tilgan. Bunda ko'rinib turibdiki, haqiqatan ham motivatsiya berish muhim o'rin egallaydi, chunki yoshlarimizga qanchalik ko'p motivatsiya bildirsak, ularga ishonch bildirsakgina biz natijaga erishgan bo'lamiz. Albatta, bundan tashqari yana aytib o'tilgan ediki, ya'ni pedagoglarning metodik jihatdan ham ularni faoliyatlarini yanada takomillashtirish borasida ham fikrlarini yuritib o'tgan. Bundan tashqari, mana shu farmonida 2030-yilgacha rivojlantirish konsepsiyasida PISA xalqaro dasturini dunyo bo'yicha 30 ta mamlakatlar qatoriga kirishimiz kerakligi haqida ham fikrlar yuritib borilgan va bu borada ham ko'plab chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Xalqaro baholash dasturlari nima uchun kerak? Xalqaro baholash dasturlari bizga butun dunyo bo'yicha o'zimizning ta'lim tizimimizni baholashimiz uchun, bizning ta'lim tizimimiz qay darajada ekanligini bilishimiz uchun va o'zimizga o'zimiz baho berishimiz uchungina kerak. Yaxshigina, bundan tashqari ta'lim jarayonini rivojlantirish, tubdan isloh qilish chora-tadbirlarimizga muhim o'rin egallaydi. Hozirgi davr ta'lim taraqqiyoti yangi yo'nalish, innovatsion faoliyatni maydonga olib chiqdi. Yangi innovatsion yondashuv natijasini o'quvchining dunyoqarashi, fikrlashi, o'sishida ko'rish mumkin. 21-asr o'quvchisi portretida 21-asr ko'nikmalari bo'lishi kerak. 21-asr ko'nikmalari o'zi nima? 21-asr ko'nikmalariga bizda bu yilgi yangi o'quv yiliga e'tibor bergan bo'lsangiz, ya'ni 2023-2024 o'quv yilida boshlang'ich sinf 1-sinfdan 4-sinfgacha bo'lgan o'quvchilarning darsliklarida yangiliklar bo'ldi, ya'ni darsliklar qaytadan nashr etildi va bu darsliklar to'rtta tamoyili asosida tashkil etilganligini misol qilib ko'rsatishimiz mumkin. Mana shu yerda ham 21-asr ko'nikmalari berib o'tilgan, ya'ni darslik ikkita to'rtta tamoyil asosida ishlab chiqilgan va bu to'rtta tamoyil asosida o'qitish jarayonida hech qanday sharoit, hech qanday texnologik jarayon kerak bo'lmaydi. Bundan tashqari STEM ta'limi ham rivojlanib borayotganligini, STEM ta'limiga ham alohida e'tibor berilayotganini ko'rishimiz mumkin. Innovatsion yondashuvni qo'llashdan asosiy maqsad ham mana shu ta'lim tizimini tubdan isloh qilish va rivojlantirish hisoblanadi. Qolaversa, ta'limning asosiy maqsadi o'quvchilarga nafaqat bilim berish, balki olgan bilimlarini hayotda qo'llay olishga o'rgatishdan iborat. Bu borada bizning birinchi navbatda innovatsiya, innovatsion texnologiya terminlariga e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Innovatsiya inglizcha so'zidan olingan bo'lib, innovations kiritilgan yangilik, ixtiro degan ma'nolarni bildiradi. Texnologiya esa grekcha so'z bo'lib, techno hunar, usta va logos fan ta'lim degan ma'nolarni bildiradi. Bundan tashqari texnologiya so'zi yunoncha so'zdan ham olingan bo'lib, u techne san'at, mohirlik, o'quv degan ma'nolarni ham anglatadi. Ta'lim texnologiyasi esa
innovatsion texnologiyalarning ilmiy aspektini belgilash uchun ishlatiladi. Bu texnik va inson resurslarini hamda ularni o'z oldiga ta'lim shakllarini optimallashtirish vazifasini qo'yuvchi hamkorligini hisobga olgan holda dars berish va bilimlarni o'zlashtirishning barcha jarayonlarini yaratish, qo'llash va belgilashni tizimli usulidir. Bilamizki, bugungi kunda ilmiy va ommabop adabiyotlarda innovatsion texnologiya tushunchasini ta'riflashda turli xil tasniflarni uchratishimiz mumkin. O'zbekistonlik olim Said Ahmedov fikricha, innovatsion texnologiya bu o'qituvchi tomonidan o'qitish vositalari yordamida o'quvchilarga ta'sir ko'rsatish va bu faoliyat mahsuli sifatida ularda oldindan belgilab olingan shaxs sifatlarini shakllantirish jarayonidir deya ta'rif beradi. Innovatsion texnologiya tizimli texnologik yondashuvlar asosida ta'lim shakllarini qulaylashtirish, natijasini kafolatlash va obyektiv baholash uchun inson salohiyati hamda texnik vositalarning o'zaro ta'sirini inobatga olib, ta'lim maqsadlarini oydinlashtirib, o'qitish va bilish, o'zlashtirish jarayonlarida qo'llaniladigan usul va metodlar majmuidir. Innovatsion texnologiya ta'lim usuli, ma'lum ma'noda ta'lim tarbiya jarayonlari, vositalari, shakl va metodlari majmui deb qaraydi. Innovatsion texnologiya ta'lim tarbiyaning obyektiv qonuniyatlari, diagnostik maqsadlari asosida o'quv jarayonlari, ta'lim tarbiyaning mazmuni, metod va vositalarini ishlab chiqib va takomillashtirib tizimidir. Shunday ekan, hozir innovatsion texnologiyalarning afzalliklari haqida fikr yuritamiz. Innovatsion texnologiyalarning afzalliklari bular: o'qitish mazmunini yaxshi o'zlashtirishga olib kelishi. Haqiqatan ham innovatsion texnologiyalardan foydalanib dars o'tgan jarayonimizda o'qitish mazmuni yaxshi o'zlashtirishga olib keladi. Ya'ni samaradorlik oshadi. O'quvchilar o'sha fanga qiziqa boshlaydi va o'quvchilarning qamrovi, ya'ni fanga bo'lgan qamrovi oshadi. Qachonki fanga bo'lgan qamrov oshgandagina biz samaradorlikka erishamiz. Keyingisi esa o'z vaqtida aloqalarni ta'minlanishi. Ya'ni haqiqatan ham o'z vaqtida aloqalar ta'minlanadi. Innovatsion texnologiyalar bilan qo'llaganimizda texnologiyalardan foydalanish orqali biz bog'lanish xususiyatiga ega bo'lamiz. Misol uchun, ularga topshiriqlarni onlayn orqali berishimiz mumkin va juda tezlikda biz o'sha topshiriqlarni baholab, unga tahlil natijalarini elektron variantda jo'natish imkoniyatlariga ham ega bo'lishimiz mumkin. Keyingisi esa tushunchalarni amalda qo'llash uchun sharoitlar yaratilishi. Endi bunda tushunchalarni amalda qo'llash uchun albatta sharoitlar yaratiladi, chunki texnologiyadan, innovatsion texnologiyalardan foydalanganda biz mavzuni tushuntiramiz va mavzuni tushuntirish jarayonida albatta mana shu o'rgangan bilimlarimizda amalda qo'llash uchun mana shu vaziyatni yaratishga harakat qilamiz. Keyingisi esa o'qitish usullarining turli xil ko'rinishlarini taklif etilishi. Bilamizki, o'qitish usullarining turli xil ko'rinishlari bor va biz ularning birortasini o'zimiz tanlab olishimiz mumkin. Har qanday dars jarayonida biz fanni o'rgatar ekanmiz, o'qitish usullarining har biridan foydalangan holda dars o'tishimiz kerak, chunki ularga bir xillikda bo'ladigan bo'lsa, o'quvchilarning qiziqishi o'z-o'zidan yo'qoladi. Turli xil ko'rinishlarga ega bo'lgandagina natija bo'ladi. Keyingisi esa motivatsiyani yuqori darajada bo'lishi. Bu juda ham asosiy turlaridan biri hisoblanadi muvaffaqiyatining, ya'ni motivatsiyani yuqori darajada bo'lishi. Haqiqatan ham innovatsion texnologiyalarning asosiy yutuqlaridan biri ham mana shu xususiyat hisoblanadi, ya'ni motivatsiyani yuqori darajada bo'lishi. Biz motivatsiya berganimizdagina ularga, ya'ni turtki berganimizdagina ular harakatga keladi. Harakatga kelsagina, ular nimanidir tinglasagina yoki e'tiborini tortsak yoki qiziqtira olsakgina biz o'z maqsadimizga erisha boshlaymiz.
Keyingi turlaridan biri esa bu o'tilgan materialni yaxshi eslab qolishi. Biz innovatsion texnologiyalar asosida mavzuni o'tganimizda haqiqatan ham ma'lumotlarni esda saqlab qolish darajasi kuchli bo'ladi. Chunki an'anaviy darsda e'tiborini torta olmasligimiz mumkin. Natijada ular mavzuni esda saqlab qola olmay qolishi mumkin. Lekin qandaydir bir vaziyatlar bilan, qandaydir bir texnologiyalar yoki metodlar orqali bu darsni tashkil etganimizdagina ular mavzuni to'liq esda saqlab qolishga harakat qilishadi. Keyingisi esa muloqotga kirishish ko'nikmasini takomillashtirish. Albatta, muloqotga kirishish ko'nikmasi takomillashadi, ya'ni biz texnologiyadan foydalanar ekanmiz, ya'ni innovatsion texnologiyadan foydalanar ekanmiz, muloqotga kirishishga majbur hisoblanadi. Chunki biz kichik guruhlarda ishlaymiz, jamoa bo'lib ishlaymiz, aqliy hujumlardan foydalanamiz va o'quvchini gapirishga majbur etamiz. Keyingisi esa o'z-o'zini baholashni o'sishi. O'z-o'zini baholashning o'sishi bu o'ziga bo'lgan ishonchning oshishi hisoblanadi. Qachonki biz kichik guruhlarda ishlasak va o'quvchilar o'z fikrini bemalol tortinmasdan, qo'rqmasdan ayta olsagina, ular fikrini bayon qilish xususiyatiga ega bo'ladilar va fikrining to'g'ri ekanligini ta'kidlaganimizda, ular o'zini o'zi baholashi o'sadi. Ya'ni o'ziga bo'lgan ishonchi yanada ortadi. O'quvchilarning predmetning mazmuniga o'qish jarayoniga bo'lgan ijobiy munosabati. Albatta, o'qish jarayoniga bo'lgan ijobiy munosabati bo'ladi. Ya'ni biz yana boya yuqorida aytganimizdek innovatsion texnologiyalardan foydalansak, qandaydir bir metodlardan foydalansak, mana shundagina o'qish jarayoniga bo'lgan munosabati ijobiy bo'ladi o'quvchilarning. Ya'ni ular sizni faningizga qiziqishadi, sizni ham hurmat qilishadi. Natijada fanda siz bilim berishingiz darajasi samaradorligi yuqori ko'rsatkichga yetadi. O'zlashtirishda yordam bermay, balki tanqidiy va mantiqiy fikrlarning rivojlanishi hamda muammolar yechish ko'nikmalarining shakllanishi debdi. Demak, bunda muammolar yechish ko'nikmalarining shakllanishi ham rivojlanadi ekan. Muammo yechishda biz birinchi guruhlarda muammolar yechishimiz mumkin. Aqliy hujum qilish darajasi bo'yicha ularni savollar berib, o'rtaga umumiy savollar berish orqali ularning fikr mulohazalarini bilishimiz va umumiy xulosalarga kelishimiz mumkin. Natijada esa ular o'zlarida individual tarzda muammolarni yechish ko'nikmalari shakllana boshlaydi. Bularning barchasi innovatsion texnologiyalarning afzalliklari edi. Endi sizlar bilan innovatsion texnologiyalarning kamchiliklarini ko'rib chiqadigan bo'lsak, ular quyidagilardan iborat. Innovatsion texnologiyaning kamchiliklari ko'p vaqt talab etilishi. Haqiqatan ham biz innovatsion texnologiyalarni tashkil etib, joriy etib, darslarda qo'llay olish vaqtimizda ko'p vaqt talab etiladi. O'qituvchidan ham bunga tayyorgarlik ko'rish uchun ko'p vaqt talab etiladi. Ikkinchisi, o'quvchilar har doim ham keraklicha nazorat qilish imkoniyatining pastligi. Biz agar kichik guruhlarda ishlaydigan bo'lsak, kichik guruhlarda ishlagan vaqtimizda o'quvchilar har doim ham keraklicha nazorat qilish imkoniyati bo'lavermaydi. Bu ham bitta kamchiliklardan biri hisoblanadi va keyingi kamchiligi esa juda murakkab mazmundagi material o'rganilayotganda ham o'qituvchi rolini past bo'lishi. Bu ham bitta kamchilik, ya'ni mavzuni o'rganayotgan vaqtda murakkab mavzuni o'rganganda ham, chunki innovatsion texnologiya deganda faqat o'qituvchi emas, o'quvchilar ham birgalikda ishlash kerak. Ma'lumotlarni ular ham qidirish va mustaqil o'rganish kerak edi. Va shu nuqtai nazardan murakkab mavzuni ham ular o'zlari imkon qadar qo'lidan kelguncha o'rganib kelishadi va materialni birgalikda o'rgatayotgan vaqtda o'qituvchi rolining past bo'lib qolishi ham mumkin. Bu ham bitta kamchilik hisoblanadi. Hamda keyingi kamchiligi esa kuchsiz o'quvchilar bo'lganligi sababli kuchli o'quvchilarning past baho olishi hisoblanadi. Ya'ni kuchsiz o'quvchilar bo'lganligi sababli mana bu kichik-kichik guruhlarda darslarni olib boradigan bo'lsak, o'sha kichik-kichik guruhlarda g'olib guruhlarni biz har doim rag'batlantiramiz. Va u yerda kuchsiz o'quvchilarning borligi sababli boyagi guruhdagi kuchli o'quvchining ham past baho olishi yoki rag'batlantirilmay qolishi ham mumkin.
va yuqoridagi kamchiliklarni inobatga olgan holda o'qituvchi dars jarayonida yanada hushyor, e'tiborli va baholash jarayonida adolatli bo'lishni talab etadi. Bundan tashqari, ta'lim jarayonida o'qituvchi samaradorlikka erishishda hamkorlik munosabatlarining ham o'rni beqiyosdir. Hamkorlik munosabatlari o'qituvchilar orasida ma'muriyat bilan, o'quvchilar va o'qituvchilar tashkilotlari bilan, rahbarlar, ota-onalar, jamoatchilik orasida ham o'rnatiladi. Hamkorlik pedagogikasi o'quvchining ta'lim-tarbiya olish motivlarini rivojlantirib borish orqali hamda o'quv-tarbiya jarayonini insonparvarlashtirish tamoyillarini amalga tatbiq qilgan holda yuqori natijalarga erishishni ta'minlaydi. Quyida sizlar bilan hamkorlikda ishlash natijalari haqida fikr yuritamiz. Hamkorlikda o'qitish quyidagi natijalarga erishish imkonini beradi. Bular: o'quvchilarning o'rganish jarayonini boyitadi. O'quvchilarga ular o'rtasida taqsim qilinib, o'zlashtirilgan kognitiv axborotlar to'plamini beradi. O'quvchilarda materialni o'rganishga ishtiyoq uyg'otadi. O'quvchilarning o'z shaxsiy bilim va dunyoqarashlarini shakllantirish imkoniyatlarini kengaytiradi. Axborotlarni ikki tomonlama almashish samaradorligini beradi. O'quvchilarga mustaqil hayotga tayyorlanishlari uchun zarur bilimlarni beradi. Turli xil madaniyat va ijtimoiy, iqtisodiy guruhlar o'rtasida ijobiy o'zaro munosabatlarni oldinga suradi. Mavzuimizning ikkinchi rejasi bo'lgan, ya'ni innovatsion texnologiyalarni ona tili darslarida samarali qo'llash haqida fikr yuritar ekanmiz. Bugungi kunda ta'lim jarayonida interaktiv metodlar, innovatsion texnologiyalar, pedagogik va axborot texnologiyalari, o'quv jarayonida qo'llashga bo'lgan qiziqish, e'tibor kundan-kunga kucharib borayotganligini ko'rishimiz mumkin. Bunday bo'lishining sabablaridan biri, shu vaqtgacha an'anaviy ta'limda o'quvchi talabalarini faqat tayyor bilimlarni egallashga o'rgatilgan bo'lsa, zamonaviy texnologiya ularni egallayotgan bilimlarini o'zlari qidirib topishlariga, mustaqil o'rganib, tahlil qilishlariga, hatto xulosalarni ham o'zlari keltirib chiqarishlariga o'rgatadi. O'qituvchi bu jarayonda shaxsning rivojlanishi, shakllanishi, bilim olishi va tarbiyalashiga sharoit yaratadi. Shu bilan bir qatorda boshqaruvchilik, yo'naltiruvchilik funksiyasini bajaradi. Boshlang'ich ta'lim shaxs shakllanishi davrining eng muhim bosqichi. Bu davr bola ong ostida olamni aniqlash, tasavvur va bilimlar poydevorini tiklash pallasi bo'lgani uchun ham nozik e'tibor talab etadi. Ayni shu pallada bola o'zida o'quvchi shaxsini yaratadi, maktabga va ta'lim olishga nisbatan qiziqishni, mehrni tuyadi. Ilm yo'lidagi kelgusi natijalar uchun kuch to'plashni boshlaydi. Bu esa zamonaviy ta'lim oldidagi doimiy va murakkab masala sifatida darslarni samarali tashkil etishga jiddiy yondashishni talab etadi. O'qitish metodlaridagi innovatsiyani quyidagi metodlarda ko'rishimiz mumkin. Birinchisi, aktiv metod. Dars jarayonida faollashuviga, ma'lum bir holat va voqelikka nisbatan fikrlashga, mulohaza yuritishga undaydi. Ikkinchisi, passiv metod. Dars jarayonida talabalarda o'rganilayotgan mavzu bo'yicha bir tomonlama tushuncha hosil bo'lishiga olib keladi. Uchinchisi esa interaktiv metod. Bu metodning maqsadi dars jarayonida o'qituvchi va talabalarni birgalikdagi faol xatti-harakatiga asoslanadi. Bu metodlar bugungi zamon talabiga javob beradigan metodlardir. O'quvchilarga har darsda bir xil dars o'tish ularning zerikishiga olib keladi va mavzuga bo'lgan e'tiborini pasaytiradi. Bunday hollarning oldini olish uchun dars mashg'ulotlari jarayonida turli xil qiziqarli metodlardan foydalanish
maqsadga muvofiq bo'ladi. Metod shunday tanlanishi kerakki, unda o'quvchi o'zini erkin tuta olishi, fikrlarini ravon aytishi, mavzuni juda yaxshi o'zlashtirishi lozimligi muhim ahamiyatga ega. Ma'lumki, hozirgi kunda interfaol metodlarning 100 dan ortiq turi mavjud. Ularning aksariyati tajriba sinovidan o'tib, yaxshi natija bergan. Keng qo'llaniladigan usullar: klaster, aqli hujum, davom ettir, taqdimot, blitz so'rov, muammoli vaziyat kabilardan foydalanib, darsda samarali natijalarga erishish mumkin. Darsning o'tilgan mavzusini so'rash qismida Sinkveyin, Teskari test, aql charxi metodlarini, yangi mavzuni tushuntirish qismida insert, pinboard, zinama-zina, bumerang texnologiyalarini, mavzuni mustahkamlash qismida Venn diagrammasi, baliq skeleti, nima uchun, qanday, konseptual jadval, nilufar guli kabi grafik tashkil etuvchilar hamda tushunchalar tahlili, T jadvali, rezyume, kungaboqar, charxpalak metodlarini uyga vazifa berishda FSMU, klaster, bo'g'inlar zanjiri, BBB metodlarini qo'llash dars samaradorligini ta'minlab, o'quvchilarning bilimini oshirishga yordam beradi. Ona tili darslarida ham yuqorida sanab o'tilgan interfaol metodlardan tashqari hay yo'q, ta'rif egasini top, men kimman, domino, 5-inchisi ortiqcha, sirli sandiqcha metodi, harfni his qilish metodlari kabi didaktik o'yinlardan foydalanish mumkin. O'yin vaqtida o'quvchilar o'zini erkin tutadi, bilimini namoyon etkisi keladi. Natijada o'quvchida ishonch, qat'iyat paydo bo'ladi. Munozaraga kirishishni o'rganadi. Fikrini asoslashga odatlanadi. Bunda o'quvchilarning yoshi, bilim darajasi inobatga olinishi lozim. Turli xil qiziqarli metodlardan foydalanish o'quvchilarning diqqatini oshiradi. Masalan, o'quvchilarga bo'g'in mavzusini o'tayotgan o'qituvchi bo'g'inlar zanjiri metodidan foydalanishi mumkin. Bunda birinchi aytilgan so'zning oxirgi bo'g'ini keyingi so'zning birinchi bo'g'iniga to'g'ri kelish kerak bo'ladi. Masalan, maktab, tabrik, rassom, somsa va shu kabi zayilda davom etadi. Bu metod orqali o'quvchilarda o'tilayotgan yangi mavzuni mustahkamlash bilan birga ularning tezkor fikrlashlari, so'z boyligini aniqlash maqsadida ham foydalansa bo'ladi. Klaster metodi. Klaster grafik organizeri, fikrlarning tarmoqlanishi degan ma'noni anglatadi. Bu metod turli o'quvchilarning biron bir mavzuni chuqur o'rganishlariga yordam berib, ularni mavzuga taalluqli tushuncha yoki aniq fikrlarni erkin va ochiq uzviy bog'langan ketma-ketlikda tarmoqlashni o'rgatadi. Fikrlarning tarmoqlanishi quyidagicha tashkil etiladi. Birinchi, xayolga kelgan har qanday fikr bir so'z bilan ifoda etilib, ketma-ket yoziladi. Ikkinchisi, fikrlar tugaguncha yozishda davom etiladi va fikrlar tugasa, u holda yangi fikr kelgunga qadar biron rasm chizib turiladi. 3. Darsda imkon boricha fikrlarning va o'zaro bog'liklik ketma-ketligini ko'paytirishga harakat qilinishi lozim. Ona tili darslarida so'z turkumlari mavzusini yoritishda klaster usuli beqiyos ahamiyat kasb etadi. Chunki bu metod orqali o'quvchilar mavzuga oid tushunchalar ustida ishlaydi. Masalan, sifat so'z turkumiga oid tushunchalarni ular quyidagi tartibda tarmoqlarga ajratishlari mumkin. Klaster usulida so'z turkumlari tushuntirilganda, o'quvchining diqqatini shu mavzuga qaratish
maqsadida markazga so'z turkumlariga oid tushunchalar yoziladi. O'quvchilar mavzuga oid barcha fikrlarni markazning atrofiga joylashtirib yozadilar. Fikrlar bayon etilgandan so'ng har bir fikr yoki so'zni toifalarga ajratib chiqadilar. Klaster usuli quyidagi maqsadlarga erishish uchun qo'llaniladi. Bular: birinchisi, o'quvchilar so'z boyligini oshirish; 2. Yozma nutqni takomillashtirish; 3. Fikrlash qobiliyatini shakllantirish; 4. Toifalarga ajrata olish qobiliyatini rivojlantirishdir. Bundan tashqari biz sirli sandiqcha metodini ko'rib chiqamiz. Sirli sandiqcha metodi ham o'quvchining mantiqiy fikrlashini shakllantirishga yordam beradi. Ushbu metoddan foydalanish uchun o'quvchilar guruhlarga bo'linadi. O'qituvchi doskaga 4 ta mavzu nomini ilib, ular haqida hech qanday ma'lumot yozmaydi. Masalan, so'z turkumlari mavzusi o'tilganda ot, sifat, son, fe'l kabi. Sirli sandiqchada esa so'z turkumlariga oid ma'lumotlar, misollar yozilgan bo'ladi. O'quvchilar bu ma'lumotlar qaysi so'z turkumiga tegishli bo'lsa, qog'ozni shu so'z turkumi tagiga qistirib boradi. O'qituvchi bajarilgan ishni tahlil qiladi va rag'bat kartochkalari beradi. Eng ko'p rag'bat kartochkasi to'plagan guruh g'olib bo'ladi. Harfni his qilish metodi. Harfni yoki so'zni his qilish metodida o'quvchilar tik turgan holda bo'ladi. Eng oxirida turgan o'quvchi orqasiga o'qituvchi tomonidan ruchkaning orqa tomoni bilan harf yoki so'z yoziladi. Keyingi o'quvchi oldingi o'quvchi orqasiga yozadi va shu tariqa davom etadi. Birinchi partadagi o'quvchi o'zining orqasiga yozilgan harfni his qilib, sinf yozuv daftariga kelib yozadi. Bu metodni ko'pincha nafaqat harf shaklida 3-4 sinf o'quvchilarida qo'llash mumkin, balki 5-6 sinf o'quvchilariga 2-3 harfli so'z shaklida ham qo'llash mumkin. Bu metodni kichik yoshdagi o'quvchilarga darslarda dam olish daqiqasi sifatida qo'llash mumkin. Darslarda bu kabi energizer metodlarini qo'llash o'quvchilarning faolligini oshirishda katta ahamiyatga ega. Darslarni samarali tashkil etish quyidagi o'yinlardan ham foydalanish maqsadga muvofiq. Bular: baliq ovi, kim hakam, taqdimot tadqiqot, piramida, matn tuzib ko'r, aqling bo'lar zo'r, raketa, to'g'ri noto'g'ri, xatosini top, xotira mashqi, bo'g'in, mo'jizalar maydonchasi, maqol, so'zdan so'z yasash o'yinlaridir. Baliq ovi o'yini doskaning bir tomoniga dengiz rasmini, ikkinchi tomoniga akvarium rasmini tushiriladi. Dengizdan baliqlar bo'ladi. O'quvchi dengizdagi baliqlardan birini tutib, uni orqa qismidagi savollarga javob beradi. Javob to'g'ri bo'lsa, baliqni akvariumga, noto'g'ri bo'lsa, dengizga qo'yib yuboradi. Matn tuzib ko'r, aqling bo'lar zo'r. O'quvchilar, monitorda uzatilgan rasm asosida berilgan muddatda matn tuzishadi. Tuzilgan matnda undov, madal, taqlid so'zlar ishlatilishi kerak. Mazmunli va undov, madal, taqlid so'zlardan ko'p ishlatgan matn egalari g'olib bo'lishadi. Bundan tashqari bizning yana bir metodimiz bu so'zdan so'z yasash o'yini hisoblanadi. Bu o'yin o'quvchilarni so'z boyligini oshirishga, qayta xotiralashga va mantiqan fikrlashni kengaytirishga undaydi. Bu usul orqali bir so'zdan bir necha so'z tuzish o'yini o'quvchilarni ziyraklikka, hozir javoblikka undaydi. Yozuv taxtasiga o'qituvchi tomonidan bir so'z yozib qo'yiladi. Masalan, O'zbekiston yoki zanjir. Shundan so'ng o'qituvchi ma'lum vaqt davomida ana shu so'z harflaridan foydalangan holda boshqa so'z yasashlarini aytadi.
Masalan, O'zbekiston so'zidan o'z, ek, bek, o'zbek, on, zanjir so'zidan esa zar, zira, arz, ariza, jar, ranch kabilarni yasash mumkin. Mana shuning bilan bizning metodlarimizni ko'rib chiqdik va bu metodlarimiz juda ham ko'p. Va bu metodlarni biz dars jarayonida mavzuga mosini eng maqbulini topib qo'llashimiz bu o'qituvchining mahorati hisoblanadi. Xulosa qilib aytganda, innovatsion metodlar o'quvchilarning savodxon bo'lishiga, ularni bilim va ko'nikmalarini oson va qiziqarli egallashlarida muhim rol o'ynaydi. Dars mashg'ulotlari davomida shu va shu kabi metodlardan foydalanish o'tilgan mavzuni takrorlash va yangi mavzuni o'zlashtirishga katta yordam beradi. Dars jarayonida o'quvchilarning diqqatini mavzuga qaratishda albatta o'zining samarasini ko'rsatadi. Yuqorida keltirilgan interfaol metodlarni ona tili darslarida qo'llash natijasida o'quvchilarning fanga bo'lgan qiziqishlarini oshirishga, o'zlarining fikrini erkin bayon eta olishga, atrofdagilarning fikrini hurmat qilishga, o'zining nuqtai nazarini himoya qila olish qobiliyatlarini rivojlantirishga erishish mumkin. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.